والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الكبيرة السادسة عشرة 16 katta gunoh shahadatu zur yolg'on guvohlik yolg'on shahodat قال الله تعالى Allah subhanahu va taolo Furqon surasi 72 oyatda aytayaptiki vallazina la yashhaduna zura va mo'min qullar taqvoli qullar shunday kishilarki yolg'onga guvoh bo'lishmaydi yolg'on guvohlik bermaydi yolg'onga shohid bo'lishmaydi yolg'onga shahodat bermaydi demak mana bu oyatdan sarohatan ochiqchasiga ma'lum bo'lyaptiki kimiki yolg'onga shohid bo'lsa yolg'on guvohlik bersa katta gunoh qilgan iymonga zid taqvoga zid yaramas bir amalni qilgan bo'ladi bofil asarlarda xabarlarda kelganki adalat shahadatu zur al-ishroka billah sahobalar aytishgan ekanki yolg'on guvohlik yolg'onga shohid bo'lishlik Allohga shirk keltirishlikka barobar bo'ldi. Qarang, yolg'on narsaga guvoh bo'lishlik shu darajada katta gunoh bo'lyaptiki, hatto shirk bilan barobar qilinyapti. Shirk keltirgan bilan barobar bo'lyapti. O'tgan darslarda miroran qayta o'tganidek, shirkdan katta gunoh yo'q. Eng katta gunoh shirk. Najas amal. Shirkni qilgan ham najas bo'lib qoladi. Dunyodagi eng katta zulm shirk. Ammo shunga barobar bo'lib qolyapti nima? Yolg'onga guvoh bo'lishlik. Bizning zamonimizda albatta Qur'on va hadisdan uzoqlashganligi uchun insonlar ilmsiz, ma'rifatsiz qolganligi uchun, jaholat qorong'iligida qolganligi uchun yolg'onga bemalol xotirjam hech o'ylanmasdan, qalbi siqilmasdan guvoh bo'lishyapti. Kimiki shuni qilyapti degan bo'lsa tavba qilsin. Va bilganlar da'vat qilsinki, mo'min kishi yolg'onga guvohlik bermasin. Yolg'on narsaga guvoh bo'lishlik, yolg'onga shahodat berishlik, bir narsani yolg'onligini bilib turib, shuni tasdiq qilasiz. Masalan, mana shu telefon Zaydniki. Siz aytasizki, bu meniki deysiz. Shunda bir odam yolg'on gapirib turganligingizni bilib turib, to'g'ri aytayapti, bu telefon Zaydniki emas, mana shu odamniki deydigan bo'lsa, mana shu yolg'on guvohlikdir. Hamma turi kirib ketadi. Albatta guvohlik berilyapti turgan narsaning insonga va islomga berayapti turgan zarariga qarab, bu yolg'on guvohlik ham bir-biridan battar bo'ladi. Agar kichikroq narsaga yolg'on shahodat berayapti turgan bo'lsangiz, u ham katta gunohu yengilroq. Lekin molga, bir insonning qoniga yoki uning diyonatiga, obro'siga tegishli bo'lgan narsaga yolg'on guvohlik beradigan bo'lsangiz, bu eng battarlaridan, eng yomonlaridan. Albatta, hozirgi gapni eshitgandan keyin aqlimizga bir savol keladiki, qanday qilib yolg'on guvohlik shirkka barobar bo'ladi? Qani dalili, bormi dalil? Shunchaki aytilingan bir gapmi? Salafi solihlarimiz, sahobalar, tobiinlar, taba tobiinlar Qur'on va hadisda bo'lmagan gapni gapirmaydi. Albatta bu gapni oyat hadislardan chiqarishgan. Alloh taolo mana hujjati. Alloh taolo Haj surasi 30-oyatda aytayaptiki: "Fajtanibu rijsa" najosatdan saqlaninglar. Najosatdan uzoq bo'linglar. Najosatga yaqinlashmanglar. Najosat sizlarga ham yaqinlashmasin. Qaysi najosat? Najosatning turi ko'p-ku. Minal awsan butlardan bo'lgan. Alloh taolo mana bu oyatda butlarni najas deyapti. Haqiqatan ham butlar, botil xudolar eng katta najosatdir. Agar libosingizga bir bavul tegsa, peshob tegsa, qon tegsa, aroq tegsa, boshqa najosatlar tegsa, yuvasiz, toza bo'ladi. Hatto shuni bilmasdan namoz o'qisangiz, ko'pchilik ulamolarning nazarida namozingiz joiz bo'laveradi. Va bu najosat badaningizga tekkanligi bilan siz jahannamda abadiy qolmaysiz. Agar qalbingizda iymon bo'lsa,
islom bo'lsa, aqidangiz sog'lom bo'lsa. Lekin Alloh saqlasin, butga yaqinlashib qo'ysiz, but sizga yaqinlashib qolsa, bu shunday bir najosatki, sizni jahannamga abadiy qolib ketishligingizga sababchi bo'ladi. Butparastlik, Allohdan boshqa xudolarni isbot qilishlik, Allohdan boshqasiga sig'inish, Allohdan boshqasiga ibodat qilish, Allohdan boshqasiga duo qilishlik, Allohdan boshqasidan madad so'rashlik shunday bir najosatki, sizni jahannamda abadiy qoldiradi. Jahannamda abadiy yonsiz pok bo'lmaysiz. Abadiyan yonsiz pok bo'lmaysiz. Odam o'ldirganlar jahannamda yonib pok bo'ladi. Zino qilganlar jahannamda yonib pok bo'ladi. Lekin shirk keltirganlar jahannamda yonib pok bo'lmaydi. Shuning uchun butparastlik bu haqiqiy, mana bu oddiy ko'zga ko'ringan najosatlardan battardir. Alloh aytayaptiki, shu butlardan bo'lgan najosatdan saqlaninglar. Lekin but deganda biz faqatgina haykaldan iborat bo'lgan odamlar borib unga sajda qilyapti turgan, ruku qilyapti turgan, oyog'ini tagiga gul qo'yib turgan, qurbonlik qilyapti turgan narsalarni tasavvur qilmasligimiz kerak. To'g'ri, bular ham but. Lekin odamlar bir daraxt oldiga borsa, shu daraxtdan shifo so'rasa, dardini shu daraxtga aytsa, mana shu daraxtni o'zlariga but qilib olgan bo'ladi. O'zlariga xudo qilib olgan bo'ladi. Kimiki bir toshga borsa, shu tosh menga shifo beradi desa, Allohning sifatlarini shu toshga beradigan bo'lsa, toshni o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Najosat bo'ladi. Kimiki bir qabrga borsa, qabrdan shifo so'rasa, farzand, bola so'rasa, boylik so'rasa, izzat so'rasa, shu qabrni o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Kimiki bir pirga borsa, pirdan shifo so'rasa, farzand so'rasa, pirdan uni saqlab yurishligini, balolarni qaytarishligini, balosini gardon qilishligini so'raydigan bo'lsa, shu aqidaga borsa, shu pirni o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Kimiki ruhlariga nido qilib, ruhlardan madad so'rasa, o'lib ketgan avliyolar, o'lib ketgan olimlar, payg'ambarlar yoki farishtalarni nido qilib turib, shulardan madad so'rab, meni qutqargin, menga shifo bergin, farzand bergin deb ularga yalinib duo qiladigan bo'lsa, yordam so'raydigan bo'lsa, ularni o'ziga xudo qilib olgan bo'ladi. Butparastlikning ma'nosi shunchalik keng. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatda butlardan bo'lgan najosatdan uzoq turinglar degandan keyin vojtanibu va yana saqlaninglar, uzoq turinglar. Nimadan? Qavla zur, yolg'on so'zdan deyapti. Yolg'on guvohlikdan, yolg'on shahodatdan uzoq turinglar deyapti. Mana sahobalar mana shu oyatni dalil qilishib, yolg'on guvohlik, yolg'on so'z, shirk bitta oyatda keldimi, demakki barobar ekan deyapti. Rabiyada usul ilmlari ham bor. Vav harfi atf harfi bo'lganligi uchun bu limutlaqil jam', mutlaqo jam ma'nosi uchun keladi. Ya'ni ma'tuf bilan ma'tuf alayhining hukmi birligiga dalolat qiladi. Albatta yolg'on guvohlik o'zini zotida voqe bo'lgan bir vaqtda ayni shirk bo'lmaydi, lekin shirkka olib boradi. Kufrga olib boradi yolg'on guvohlik. Hozir uni misollarini ko'rsatadi Imom Zahabiy rahimahulloh. Men bir misol keltiraman, oyatni chuqur tushunishligimiz uchun. Sahobalarning so'zini tushunishligimiz uchun. Biz sahobalar, tobiinlar, taba tobiinlar, mujtahidlar, muhaddislar, mufassirlar, ulamolarning gapini eshitganimizda agar tushunmagan bo'lsak, birdaniga uni rad qilib yo qarshi chiqib e'tiroz qilishligimiz joiz emas. Tafakkur qilishlik kerak, o'ylab ko'rishlik kerak, tahqiq qilishlik kerak, kitoblarga qarashlik kerak, ulamolardan so'rab o'rganishlik kerak. Albatta biz ilmlarimiz oz, ma'lumotimiz oz. Shuning uchun o'tgan ulamolarning gapini birdaniga tushunmasligimiz mumkin. Yolg'on guvohlik shirk bilan, kufr bilan barobar bo'lganligini sababi hozirga keltirgan misolimizda mana shu telefon Zaydniki dedik.
bir odam aytdiki, "Yo'q, meniki" dedi. Zaydning telefonini bir begona odam meniki deb o'ziniki qilib olishligi nima bo'ladi? Harom amal bo'ladi. Birovning mulkini olib ishlatyapti bu. Egasi izn bermasdan noshar'iy yo'llar bilan ishlatyapti, iste'mol qilyapti, harom amal qilyapti. O'rtaga bir guvoh kelyapti, mal'un bir guvoh. Aytayaptiki, buni gapi to'g'ri deb haromni halol qilib beryapti. Haromni halol qilgan odam mushrik bo'ladi, kofir bo'ladi. Alloh harom degan narsani kimiki halol desa kofir bo'ladi. Shuning uchun yolg'on guvohlik shirk bilan barobar bo'lyapti. Alloh harom qilib qo'ygan narsani halol qilyapti bu. Alloh izn bermagan narsani izn beryapti. Mahkamalarda, qozilarning oldida ulamolar yoki islomiy rahbarlarning oldida guvohlik berib, shu odamga biz guvohlik beramiz, to'g'ri aytayapti deb yolg'onni halol qilib beryapti. Shuning uchun bu yerda kufr, shirk bor. Allohning qonunini o'zgartiryapti, Allohning hukmini o'zgartiryapti. Shuning uchun barobar bo'lyapti. Sahobalar chuqur tushunganligi uchun, fikrlari nihoyatda o'tkir bo'lganligi uchun mana buni darrov sezdilar. Va fil hadisi sabit, sobit hadisda Abu Davud, Tirmiziy, Ibn Majah va boshqa muhaddislar rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, la tazulu qadama shahidi zur yawmal qiyamati hatta tajiba lahu an-nar. Qiyomat kunida yolg'on guvohlik beradigan odamning qadamlari joyidan siljimaydi. Yolg'on guvohlik bergan odamning qadamlari, oyoqlari qimirlamaydi. Qachongacha? Qachon uning oyog'i qimirlaydi? Mahsharda abadiy qolib ketmaydi-ku. Mahsharda to'plangan odamlar yo jannatga boradi yoki jahannamga boradi. Lekin bu dunyoda dunyoviy bir maqsad uchun, dunyoviy bir foyda uchun yolg'onchi dunyoga ishonib, aldanib, yolg'on guvohlik bergan odamlarning qadami, oyog'i qiyomatda qimirlamaydi. Hatta tajibalahun nar, toki unga jahannam vojib bo'lguniga qadar. Jahannam vojib bo'ladi, keyin bu odam qimirlaydi. Keyin oyoqlari bosgan yeridan siljiydi. Unda qaysi tarafga ketadi? Albatta jahannamga ketadi. Biz bu yerda yana bir narsaga diqqat qilishligimiz kerakki, yolg'onga guvoh bo'lishlik shu darajada katta gunoh, lekin oyat qavla zur deyapti, yolg'on so'z deyapti. Yolg'onni ham katta gunohligini bilib qo'yaylik. O'tgan darslarda keldi bu narsa. Keyingi darslarda ham keladi. Yolg'ondan hazar qilaylik. Yolg'on gap najosat, yolg'on gap katta gunoh. Oyatda aslida yolg'on so'z deyapti. Yolg'on guvohlik ham harom, yolg'on so'z ham harom. Durust emas. Qolal musannifu ayyadahulloh. Musannif Alloh taolo u kishini kuchlantirsin, taqviyo qilsin, yordam bersin. Aytdilarki, shahidu zur qodirtakaba azoim. Yolg'onga guvohlik bergan odam u faqatgina bitta gunoh qilmayapti. Uni yolg'onga guvohlik berdi-ku deb gapni to'xtatishlik to'g'ri emas. Chunki u mana shu bitta amali bilan bir nechta katta gunohlarni ijro qilyapti. Bir nechta katta gunohlarni irtikob qilyapti. Bir qancha katta gunohlarga sababchi bo'lyapti. Ahaduha, yolg'on guvohlikning ichida bo'lgan birinchisi al-kizbu val iftiro. Bu yerda yolg'onchilik bor, iftiro, tuhmat bor. Tuhmat qilyapti yolg'on guvohlik bergan odam, yolg'on gapiryapti, kazzoblik qilyapti. Vallohu ta'ala yaqul, Alloh subhanahu va ta'ala G'ofir surasi 28-oyatda aytayaptiki, innalloha la yahdi. Albatta Alloh taolo hidoyat qilmaydi, to'g'ri yo'lni ko'rsatmaydi, haq yo'lni ko'rsatmaydi. Hidoyatdan mahrum qiladi, haq yo'ldan mahrum qiladi. Kimi? Qaysi badbaxt shundan mahrum bo'ladi? Man huwa musrifun. Musrif bo'lgan odam, isrofchi bo'lgan odam, isrof qilgan odamni Alloh taolo hidoyat qilmaydi. Mana isrof ham harom. Isrofdan ham ehtiyot bo'laylik. Keyin kazzab, yolg'onchi deyapti. Yolg'onchi
isrofchi bo'lgan kishini Alloh taolo hidoyat qilmaydi. Hidoyatdan mahrum, jannat yo'lidan mahrum, dunyo va oxiratning butun yaxshiliklardan mahrum. Shuning uchun yolg'onchilikdan va isrof qilishlikdan hazar qilaylik. Boshimizga qilich kelsa ham haqni gapiraylik. Ajdodlarimiz aytdi-ku, boshingga qilich kelsa ham to'g'risini gapirgin, haqni gapirgin dedi. Bizning zamondagi insonlar xususan uyalmasdan ahli ilm mansab uchun, obro' uchun, pul uchun, qorin uchun Allohning hukmlarini o'zgartirishib, islomda bo'lmagan fatvolarni berishyapti. Islomning hukmlarini buzyapti. Islomga, butun islom ahliga xiyonat qilishyapti. Bu yerda albatta isrof faqatgina moddiy ma'noda tushunilmasin. Masalan, moli to'g'risida isrof qilgan ham isrofchi deyiladi, ibodatda isrof qilgan ham isrofchi deyiladi. Ibodatda ham o'zini yo'li bor. Shu yo'ldan tashqariga chiqdingizmi isrof qilgan bo'lasiz. Aqidada o'zini yo'li bor. Aqidada islom ko'rsatgan o'zi tarozi bor. Bu tarozidan tashqariga chiqsangiz isrof qilgan bo'lasiz. Va fil hadis va hadisda Ibn Majah, Imom Hokim, Bayhaqi, Tabaronilar rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilarki, yutba'ul mu'minu ala kulli shay'in laysal xiyanata wal kazib. Mo'min har narsaga olishib ketaveradi. Mo'min har qanday amalga moslashib ketaveradi. Mo'minning tabiati har narsaga o'rganishi mumkin, xiyonat va yolg'ondan boshqa. Mo'min hech qachon xiyonat qila olmaydi. Mo'min hech qachon yolg'on gapira olmaydi. Qaysi bir odam ham iymonni da'vo qilsa, islomni da'vo qilsa va shu bilan birgalikda yolg'on gapirib xiyonat qilyapti turgan bo'lsa, demakki uning iymonida bir kamchilik bor. Iymonida muammo bor. Iymonida nuqsoniyat bor yoki iymonida shubha bor uni. Yo qalbida iymondan asar yo'q. Shuning uchun yolg'on gapiradi, xiyonat qiladi-yu, qalbi og'rimaydi. Haqiqiy mu'min yolg'on gapirsa, xiyonat qilsa qalbi og'riydi. Bu hadis zaif hadis, lekin boshqa sahih hadislarda bu ma'noni, ya'ni mu'min kishi xiyonat qilishi, yolg'on gapirishi mumkin emasligi sahih hadislarda kelgan. Va buni turuqlari ham ko'p. Ba'zilar mavzu deydi, turuqlari, yo'llari ko'p bo'lganligi uchun buni mavzu demaslik kerak. Va saniha, yolg'on guvohlik berishlikdagi ikkinchi katta gunoh annahu zalama allazi shahida alayhi. Yolg'on guvohlik bergan odam kimi zarariga guvohlik bergan bo'lsa, shu odamga zulm qilyapti. Hatta ukhiza bi shahadatihi maluhu va irzuhu va ruhuhu. Hatto shu kazzob yolg'onchining guvohligini sababidan u mazlumning moli olinyapti, obro'si olinyapti, ruhi olinyapti, joni olinyapti. Bu masalan qisos masalasida ham keladi. Odamlar ko'chadan Zaydni o'ligini topishdi. Zaydni kim o'ldirdi? Shunda bir nechta odam keldida, shuni masalan Hasan o'ldirdi deb Hasanni qotilligiga yolg'on guvohlik berishadi. Nimaga? Uni yomon ko'rganligi uchun. Vaholanki Zaydni Hasan o'ldirgani yo'q. Mahkama unga ishonib turib bu shohidlarga Hasanni qatl qilishga hukm beradi. Mana yolg'on guvoh berganlar zulm qilishyapti. Bir odamni haqsizlik bilan o'lishiga sababchi bo'lyapti. Ba'zan mol to'g'risida bo'ladi. Ba'zan obro' to'g'risida bo'ladi. Bir insonning obro'sini ketkizadi. Va boshqa turlari. Va salisuha, yolg'on guvohlikdagi uchinchi katta gunoh annahu zalama allazi shahida lahu. Kimi foydasiga guvohlik bergan bo'lsa, shunga ham zulm qilyapti. Bi ansaqa ilayhi al-mal al-harama. Harom molni unga keltirganligini sababidan. Bu yolg'on guvohlik berishligi bilan kimi foydasiga bergan bo'lsa, u boshqani molini olyaptimi? Harom molni olyapti. Harom molni ishlatyapti. Nohaqlik bilan odam o'ldiryapti. Haqsizlik bilan bir odamning obro'sini to'kiyapti. Mana unga haromni halol qilib beryapti. Fa akhazahu bi shahadatihi va wajabat lahu an-nar. Yolg'onchi kazzobning guvohligi bilan bu odam u molni olyapti-da, natijada unga jahannam vojib bo'lib qolyapti. Harom molning hukmi shu. Bu faqat bu masalaga bog'liq emas. Agar sizga harom mol kelyapti turgan bo'lsa, xursand bo'lmang. Sizga kim harom molni beryapti turgan bo'lsa, uni do'st ko'rmang, dushman u. Siz harom molni iste'mol qilishligingiz bilan jahannamga o'tin bo'lasiz. Dunyoda bir necha kun kayf va safo qilishingiz mumkin, bayram qilishingiz mumkin-u, lekin jahannamda yonasiz. Qala Nabiy sallallohu alayhi va sallam. Payg'ambarimiz alayhisalom aytdilarki, Imom Buxoriy rivoyat qilgan, Muslim, Abu Dawud rivoyat qilgan hadisda: "Man qadaytu lahu min mali akhihi bighayri haqqin
kimga men birodarining aka-ukasining molidan haqsizlik bilan hukm chiqarib bersam, qazovat qilsam, fala yaxuzhu, uni olmasin. Fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. Albatta unga men jahannamning o'tidan bir parchani kesib beryapman dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptiki, ba'zan men qozilik qilganda xato hukm berishim mumkin. Chunki qozining masalasi, qozining vazifasi dalilga qarab hukm berishlik, shohidlarga qarab, guvohlarga qarab hukm chiqarishlik. Agar qozining oldiga kelib yolg'on gap bilan yolg'on shahodat guvohlik berilsa, qozi ularga ishonib bilmasdan xato fatvo chiqarishi mumkin. Bu bilan qozi gunohkor bo'lmaydi. Qozi ham inson-ku, g'aybni bilmaydi u. G'aybni faqat Alloh biladi. Payg'ambarimiz alayhisalom shuni aytayapti. Yolg'onchilar kelib menga yolg'on guvohlik bersa, haqni yashiradigan bo'lsa, yoki bir odam gapga usta bo'lsa, ikkita odam tortishib kelganda, nariginga gap bilan g'olib bo'lsa, men uni haq deb o'ylab turib, uni foydasiga fatvo berib yuborsam, bu noto'g'ri hukmni olmasin deyaptilar. Chunki men xato hukm chiqargan vaqtimda jahannamdan bir parchani unga berib turgan bo'lyapman, uni olmasin deyaptilar. Avvaliga haqni gapiringlar, mamoda mahkamada hukmning oxirida xato hukm chiqqan bo'lsa, Allohdan qo'rqib buni qabul qilmanglar. Hozirgi odamlar shu hadislarni bilmaganligi uchun qancha zulmlar qilyapti. Hukumatlardan istifoda qilib yoki boshqa quvvatlardan, qudratlardan istifoda qilib, odamlarni majbur qilib molini olishyapti. Va rabi'aha, va to'rtinchisi, annahu abaha ma harrama Allohu va asimahu min al-mali wad-dami wal-'irz. Alloh taolo mol, qon, obro' shu narsalarni harom qilgan edi va bularni mahfuz qilgan edi, saqlagan edi. Hech kim tajovuz qilmasin birovning moliga, hech kim tajovuz qilmasin birovning qoniga, obro'siga degan edi. Lekin bu kazzob, yolg'on guvohlik bergan odam shu narsalarni muboh qilib beryapti, halol qilib beryapti. Mana bu yerda kufr, shirk masalasi bor. Qala sallallohu alayhi va sallam, payg'ambarimiz alayhisalom Imom Muslim, Tirmizi, Ibn Majah, Ahmad bin Hanballar rivoyat qilgan sahih hadisda aytayaptilarki, kullul muslimi alal muslimi haramun maluhu va damuhu va irzuhu. Har bir muslim boshqa muslimning zimmasiga haromdir, uning moli, qoni, obro'si deyaptilar. Demak, islom ahli bir-biriga zulm qilishi, moliga tajovuz qilishi, qoniga, obro'siga tajovuz qilishligi joiz emas. Kimiki shuni qilsa harom amal qilyapti turgan bo'ladi. Va qala sallallohu alayhi va sallam, va payg'ambarimiz alayhisalom boshqa sahih hadisda aytdilarki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda, ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, katta gunohlarning eng kattasi to'g'risida sizlarga xabar beraymi dedilar. Al-ishraku billah, eng katta gunoh Allohga shirk keltirish, Allohga biror maxluqni teng qilishlik, va uququl validayni, va ota-onaga oq bo'lishlik deyaptilar. Ota-onaga oq bo'lib, ota-onaga aziyat berishlik, ularga zulm qilishlik ham eng katta gunohlardan. Ala va qawlu zur va shahadatu zur. Ogoh bo'linglar, yolg'on so'z ham katta gunohdir va yolg'on guvohlik ham katta gunohdir deyaptilar. Famazala yukarriruha hatta qulna laytahu sakata. Payg'ambarimiz alayhisalom yolg'onning gunohligini, yolg'on guvohlikning gunohligini aytishdi, takror ayta boshladilar. Hatto biz aytdikki, koshki edi payg'ambarimiz alayhisalom sukut qilsalar dedik. O'tgan hadislarda biz aytdik sharhida, sahobalar payg'ambarimiz alayhisalomning gapidan zerikkanligidan, malol olganligidan koshki sukut qilsa, koshki endi gapirmasa degani yo'q. Sahobalar payg'ambarimizni yaxshi ko'rar edi. Payg'ambarimiz qancha gapirsa sahobalar jonu dili bilan eshitib o'tirar edi. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom yolg'on gap katta gunohdir, yolg'on guvohlik katta gunohdir deb takror aytib, aytgan sari g'azablanib, yuzlari qizarib, tabiati buzilyap turgan edi. Shuning uchun sahobalar aytdiki, Rasulullohga aziyat bo'lyapti, payg'ambarimizga aziyat bo'lib qolyapti. Shuning uchun koshki sukut qilsalar, o'zlariga aziyat bo'lmasligi uchun. Biz tushundik, biz fahmladik, biz bildikki yolg'on katta gunoh ekan va yolg'on guvohlik katta gunoh ekan. Biz qilmaymiz endi buni. Payg'ambarimizga aziyat bo'lib ketyapti deb payg'ambarimizni o'ylab, koshki sukut qilsa dedilar. Muttafaqun alayhi. Imom Buxoriy bu hadisning sahihligiga ittifoq qildilar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni mana bu musibatlardan, katta gunohlardan saqlasin.